Faberlic kompaniyasındagi bizning navbatdagi mahsulotimiz bu vitamin C bilan gidrofilniy masla, ya'ni yuz yuvish uchun gel. Bu gelimiz Axiology seriyasidan vitamin C bilan boyatilgan. Shuning uchun ham buni foydasi yana ham ko'proq. Sababiki vitamin C'ni ko'pchiligimiz bilamiz, shunaqangi xususiyati borki, vitamin C teridagi dog'larni yo'qotish xususiyatiga ega. Lekin bu gelni aynan o'zi buni ketkiza olmaydi. Buni yana qo'shimcha kremlardan foydalanishingiz kerak. Kompaniyada Axiology seriyasini sotib olayotganingizda mana bunaqa bir martalik patchilar, ko'z uchun patchilar sovg'aga beriladi. Bunaqa aksiyalar bizda juda ham ko'p bo'lib turadi. Bu gidrofilniy maslamiz yuzingizdagi makiyajlarni ketkizadi, poralarni chuqur tozalaydi va SPF ni ham ketkizadi. Faberlic SPF'larning shunaqa xususiyati borki, oddiy suv bilan yuvganingizda bu SPF'lar ketmaydi. Lekin mana shunaqa gidrofilniy masla bilan yoki boshqacha yuvish uchun gellardan foydalanganingizda hattoki SPF ni ham ketkizib beradi.